Devam etmemiz. Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida yo'l harakati qoidalarini 31 marotaba buzib, qoida buzarlik yuzasidan kelib chiqqan mavjud qarzdorliklarni to'lamay kelayotgan haydovchi aniqlandi. 152 olasiz. 152 10 partiya har chekada ketyapti. 152 olasiz. Amaldagi qonunchilikka ko'ra, maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish texnika vositalari orqali yoki bo'lmasa yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan qayd etilgan yo'l harakati qoidabuzarliklari bo'yicha jarimaga solish haqidagi qaror chiqarilgan kundan e'tiboran haydovchi 60 kun ichida qoidabuzarligi sabab kelib chiqqan mavjud qarzdorlikni to'lab qo'yishi kerakligi qat'iy belgilangan va bu haydovchilarga to'liq yetkazilgan. Muddat o'tgan qarzdorligingiz turibdi hali ham. Lekin shunday bo'lishiga qaramay, ayrim haydovchilar negadir muddati o'tgan qarzdorliklarini ham to'lashni istashmaydi. Ularning bu harakatlari esa transport vositalarini vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yilishiga sabab bo'ladi. Avtomashinani to'xtatib tekshirganimizda muddati o'tgan qarzdorlik 5 million 700 ming so'mligi aniqlandi. Shu bo'yicha vaqtinchalik jarima maydoniga olib kiriladi. Kun davomida xizmat olib borgan yo'l harakati xavfsizligi xodimlari mavjud qarzdorlikni joyida bartaraf etgan haydovchilarga oq yo'l tilab xizmatlarini davom ettirdilar. Ushbu transport vositasini to'xtatib tekshirganimizda haydovchida qarzdorlik aniqlandi va joyida bartaraf qilishdi. Haydovchiga oq yo'l tilaymiz, yaxshi yetib olasiz. Ayrim haydovchilar qarzdorlikni joyida bartaraf etsalar, ba'zilari qarzdorlik majburiy undirilmaguncha bamayli xotira yura beradilar. Bunday holatlarda esa o'z-o'zidan qarzdorlik yuzasidan to'plangan hujjatlar majburiy ijro byurosiga yuboriladi. Qo'qon shahrida ham yo'l harakati qoidalarini 31 marotaba buzib, mavjud qarzdorliklarini to'lamay kelayotgan haydovchi aniqlandi. Ma'lumot tariqasida aytadigan bo'lsak, joriy yilning yanvar-fevral oyini o'zida 642 jami 437 millionlik Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi tomonidan yuborilgan qarorlarni ijrosi to'liq ta'minlandi. Aynan bir shaxs yo'l harakat qoidalarini 31 marotaba buzib, tegishli tartibda jarimalar to'lamay kelayotganligi sababli yo'l harakat xavfsizligi Qo'qon shahar bo'limi tomonidan tegishli qarorlar qabul qilinib, majburiy ijro qilinishi uchun Qo'qon shahar byurosiga yuborilgan. Olib borilgan ijro harakatlari davomida ushbu shaxsni avtomashinasi jarima maydonchasiga olib kirilib, natijada 21 million so'mlik jarimalar to'liq undirilib, ijrosi ta'minlandi. Hozirda Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi Qo'qon shahri bo'limiga kelib tushgan har bir ijro hujjati yuzasidan davlat ijrochisi tomonidan qarzdorlikni undirish choralari ko'rilib, bu boradagi ishlar davom ettirilmoqda. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.